السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیز و محترم برادرلر، وقت تعیین قلمگان یعنی بر ذکر بلن سمره ابن جندب روایت خلگان حدیثته تنشب چقمز. عن سمره ابن جندب رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم احب الكلام الى الله تعالى اربع: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لا يضرك بايهن بدات. امام مسلم سمره بن جندب رضي الله عنه دان روايت قلغان حادثته پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم سوزلارنين الله تعالى اين سيوملسي تورتتدر، اولار سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر، ularning qaysi biridan boshlasang zarar yo'qdir dedilar. Yana bir boshqa rivoyatda keladi, Imom Muslim Abu Malik al-Ash'ari roziyallohu anhu dan rivoyat qiladilar: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, poklik iymonning yarmidir. Alhamdulillah tarozini to'ldiradi. Subhanalloh valhamdulillah osmonlaru yerlar orasini to'ldirib yuboradi dedilar. Bu yerdagi poklikdan maqsad riyo, kibr, hasad kabi ma'naviy hamda barcha moddiy nopokliklardan poklanishdir. Nega poklik iymonning yarmidir deyildi? Poklik iymonning yarmi deyilishi usiz ibodat qabul qilinmasligi va savobi behuda ketishidan, iymon bo'lmasa ibodat umuman qabul qilinmasligi e'tiboridan kelib chiqib aytilmoqda va poklikni iymonning yarmiga tenglashtirilmoqda. Dinimizda iymonning qadr qimmati naqadar baland ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz. Poklik iymonning yarmiga tenglashtirilgandan ham islom dini poklik va tozalikka qanchalik e'tibor berganini tushunib olamiz. Alhamdulillah lafziga kelsak, u Alloh taolo bergan ne'matlarni tan olib, ularni e'tirof qilib, Alloh taologa hamd sano aytishdir. Demak, bir og'iz aytilgan alhamdulillah so'zi bilan amallar tarozisining pallasi savobga to'lib qoladi. Ixlos ila aytilgan subhanalloh valhamdulillah kalimasi bilan osmonlaru yerlarning orasi savobga to'lib ketar ekan. Shunday ekan, bu kalimalarni ko'proq aytib, ulardan unumli foydalanaylik. Behuda gaplar, ig'vo, buhton va g'ibat kabi yomon amallar o'rniga Alloh taoloni zikrini qilaylik. Alloh barchamizni vaqtdan unumli foydalanadigan muvaffaq insonlardan qilsin.